Hammaga salom. Sizlar bilan man Mahmud do'stlarim, videomizda sizlar bilan mana shu serverda, ya'niki o'zim serverimda va o'zimni serverim va o'rtog'im serveri bilan o'zimni serverim va o'rtog'imni ham serveri. Bugun mana shu serverda o'ynab maza qilib dam olamiz. Qani go. Hop, serverda hamma narsa tayyor desa ham bo'ladi. Mana spawni. Va ko'mirlar bu yoqqa kecha o'yinchilar kirib maza qilib o'ynashdi, kayf qilishdi. Короче, mana M almaz misga hech kim kavlamadi. Va serverda bunaqa joylar ham bor. Warp Warp VIP VIPga kiramiz. Mana Warp VIP kavlashdi kecha bir ikkitalar. Va man spawnga go, mana spawn. Jitel ko'rishinglar mumkin. Mana bu yerda ham jitel bor va mana bu yerda ham bitta jitel bor. Hop, server tab tayyor. Sizlarga IP ko'rsataveraman. Va IP ko'rsatishim ekranda ham turibdi IP. Короче, 100 ming bilan mana bitta ham tayyor. AFK xona ham tab tayyor. AFK ham beradi. Hop. Sakraymiz pastga. Bu yoqqa keladi. Hop, mana AFKamiz, AFKsizlar. Buni jitel ham, bu jitel tayyor emas hali, mana AFK shop. Hali tayyor emas bu. Va esa tepaga qanday chiqishingiz mumkin? Hop, mana suvni ko'rib turishinglar mumkin sizlar, mana suv, mana suv. Bitta shunday sho'ng'iysizlar, shuni ichiga cho'kasizlar, suvni ichiga shunday sakrab sho'ng'iysizlar, sho'ng'iysizlar. Va mana yerda tepaga chiqarib qo'yasizlar. Bu yoritish uchun bu shart emas. Uzr, uzr, uzr va uzr. Bularni olib tashlaymiz hozir. Mana ko'rishlar mumkin serverchiki va do'stlar, sizlarga yana bitta narsa aytaman, qaranglar. Man anaqa qilgandim, nima derdi? Mini Basement Ministoqda video olgandim va u juda ham ko'p rekomendatsiyaga chiqdi. A, lekin Basementni olgandim. Kam rekomendatsiya. Nima, shunchalik Basement sizlarga yoqmaydimi yoki yoqadimi? A? Shuni ham kommentariyada yozinglar va yoki Ministoq yoqadimi yoki Basement kommentariyada yozinglar. Aha, bu serverni IP'si ekranlarida va kommentariyada va ranklarning narxi ham kommentariyada. Ну, birinchi obunachim bo'lib kirganlarga tekin rank VIP beriladi. Hop. Unda bugungi videom shundan iborat. Sizlar bilan men Mehmon serverga kirish esdan chiqmang. Ссылка описание da va kommentariyada tugadi.